Har bir qaynona o'z oshxonasida general, aytgani aytgan, degani degan. Kelinlari labbay deb turishadi. Xo'sh, o'zga kelin leytenantlikni qanchalik uddalaydi? Ikkinchi bosqichda birga tomosha qilamiz. Demak, birinchi kun Himoyat Rashidova Dilbar Boboyevaga, ikkinchi kun Lola Nurullayeva Dilorom Rashidovaga, uchinchi kun Gulmira Yuldashova Barno Nurullayevaga qaynonalik qilsa, to'rtinchi kun Umida opa va Shahloxon, beshinchi kun Inobat aya va Gulruxonlar mehmon kutishadi. Mandarin tort berasan. Hammasidan yarim kilo. Noqa berayim. Chetki. Mana, mana berib turaman. Narxini aytvoring. 21500. Piyoz bering 1 kilo. Salatbay, ikkita mana oldindan bering ko'proq ekan. Bitta ukrop. Limon soldinglar. Qo'yib qo'shim qandis. Bunna 12 ta savoqin, kichkinaroqlardan. Men pul mech kerakda. Qani qo'y, qancha bo'ladi? 1 kilo 7. Qancha bo'ldi qo'shim? 16600 bo'ldi. Nechi gram? 90 gram. Xo'p. Qayma beraman 300 gram oshib ketmasin. Mahayf kichkinasi bor. Mana mana bu nechi pul? Nechi etdim? Yo'q, uni deb pastdim mahayf bor. 9600. Bitta nima qoldi? Hali maqarosam. Qaymoq uchun mayonez, piyoz, limon, brokkoli, qaymoq, olma, mandarin, chili paprika. Xo'p. Bu Rossiya. Dedi, pomidorlar shu joyini. Tashdi olma. Faqat bodrin yo'q ekanda. Bodrin yo'q ekanu. Kechroq keladi bodrin. Xo'jayimga ham iltimos qilamiz, olib keberinglar, bitta shib qolib ketdi. 173500. Rahmat. Kepsiz Gulmiraxon, bizani oilamizga, sizga yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. Bolajonim, sizga omad tilayman. Ularga ham omad tilayman. Rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat kattakon. Bujon, Gulmira opa ikkinchi shartni birinchi taomiga yalang somsa beribdilar. Nima ekan u? Qanaqa somsa? Qovoq somsa? Yalang somsa? Yalang somsa qanaqa bo'ladi? Eshitmaganman. Otam antiqa ekan. Yalang somsani bilamiz-ayu. Qanaqa qilinishini endi bari ko'rarmiz. O'zimikan shunda oddiy yalang somsamikan. Ikkinchisiga aristokrat salati beribdilar. Ha, o'zing ham qilib berding-a bu. Aristokrat ham eshitganman, lekin qilib ko'rmaganmiz-a. Uchinchisiga tovuqli fantaziya. Mamcha tovuqdan fantaziya qilsa kerak. Shirin bo'lsa kerak. Endi u tovuqli ovqatda o'zini fantaziyasi bilan yasatish bo'lsa kerak menimcha. Tovuqli fantaziya qanaqa bo'lar ekan? Bilmasam endi tovuqni menimcha bir boshqacha usulda pishirishsa kerak. Marojnoy desert. Kelinlarni rosa endi erkalayapsiz-da. Har xil mevalardan sovuq qilish. Marojnoy solib, mamcha desert qilsa kerak. Osongina ekan.
siz yaxshi ko'radigan marojnali desertdan ekan. Menga juda ham yoqadi shu desert. Juda ham oson, kelinlarni qiynamaydigan qilib retsept beribdilar Gulmira opa. Gulmira opa, birinchi nima qilishim kerak? Birinchi tovuqni marinovka qilib olamiz. Xo'p. Keyin undan keyin xamir o'zini qilib olamiz. Somsaga. Somsaga xamir qilib olamiz. Bo'ldi, men oldilarim ozgina. Yig'ishtirib olamiz. Yig'ishtirib olamanda keyin boshlaymiz. Birinchi marinovkangizni qilib oling, tovuqingizni, keyin undan keyin xudo xolasi xamirlarni qilib olamiz. Marinovkan salatingizni go'sht solib qo'ying, qaynab turadi. Marinovkan o'tgan gal rosa chiroyli qilib beruvdingiz. Bu safar ham undan ham chiroyli qilib berasiz, jonim. Jonim bolam. Bo'ldi, hamma narsamiz yaxshi chiqadi, xudo xolasa. Yuzingizni yerga qaratmayman. Yuvaramsan? Ha, birinchi chiroyli qilib yuvib. Tuzingizni soling birinchi. Men sho'l bo'lib ketmasin asalim. Ha. Undan keyin soyingizni soling. Yo solamiz. Ha. Uchchuva? Achchuchchu. Achchuchchu. Mhm. Achchu bo'lib ketmasin, ko'pchilik achchuni ham xush ko'rmaydi. Endi asalingizni solasiz. Naxon, baraka top qutnolla ham qildingizmi? Ha, o'tgan safar sut bilan ozgina yog'liga qolgan edi. O'shaniga xamir qilib qo'ydim. Asalim. Menyuda yo'q, prosta qolgan narsalar, shu sevimli narsalar qolgan. Mayli. Endi xamir boshlaymiz deding. Somsaga xamir qanaqa qilib qaray? Nima qop suv solib, keyin sariyog' solasiz, keyin un solasiz. Bo'ldi. Yumshoq. Yumshoq xamir qilasiz, ha. Endi qolganini xudo xolasa o'zingiz chiroyli qilib, eplaysiz degan umiddaman. Nima qop suv soling. Margarin soling. Eritib. Voy, farto taqmanmi? Farto bitta. Taqib oling. Farto bitta taqib oling. Ha. Oddiy xamir ekan-ku, qo'raman o'zim sekin, siz choy ichib tura qoling. Xo'p bo'ladi, bolam. Xo'p. Samsamizni qilib oldi. Endi somsamizni qiymasini tayyorlash. Boshlayman. Piyozni to'raymiz birinchi. Qaynayotgan go'sht yuziga ham tusi olamiz.
xamirimizni suvala qilib olamiz. Kichkina kichkina zo'rlab qoldi. Endi bu ozgina tiringuncha ustidagi qiymasini tayyorlab olamiz. Ustidagi qiymasini men 2-3 marta qilib o'xshatib olmadim. O'shanga Gulmira opamni o'zlaridan iltimos qilaman, ozgina yordam beradilar. Qiymani ko'rsatib bersiz? Keling, asalim. Yo, qo'yib yubordim. Yoni soldingizmi? Ha, yoni soldingiz. Emasmi? Yo'q, yaxshi. Piyozni soling. Salimaxon somsalarimiz, Barnoxon somsalari bo'ladi, xudo xolisa. Buni suvga solib qo'ying. Qancha qaynasa? 15 minut qaynasin. Men go'sht pishirgan suvga solmoqchiman. Mazaliroq chiqadi. Bo'ladi, chiroyli bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Seni sovuring. Sovuring? Ha. Barnoxon bu yog'ini o'zingiz bilasiz, tushuntirganman. Bari yeb ko'ringlar, biz ovqatimiz. Buni qanchiga bir soat qo'yaymi? Bir soat qo'ysiz, joyli bo'lib. Bo'ldi, yo'q, o'zim ko'raman. Barnoxon, siz ishoning. Endi soat uzani boshlaymiz. Bismillah deb. Internetga kirsam, aristokrat salati har xil retseptda chiqdi menga. Mayonezli, mayonezsiz, men o'zimga yoqqan retseptni tanladim.
soatim kamroq bo'lib qopti. O'tgan safargidan kartoshka qolgan edi, o'shani hozir mayda to'g'rab qo'rib, bunga sovuraman, ustiga yana sep boraman. Bo'lmasam yetmas ekan. Somsamiz ham pishibdi, endi olib mana qiyma bilan dimlab olamiz. Desertga qaymoqli kremni boshlaymiz. Qaymoqqa ozgina malokos solaman. Keyin mikser qo'yamiz, buni quyilguncha, keyin birpas xolodinka qo'yib turamiz. Mevalarimizni o'sha suzishdan oldin to'g'rab, keyin aralashtiraman, chunki bananlarni olmalarning rangi qorayib, xunob bo'lib qolmasligi uchun qaymoq bilan malokoni quyilguncha mikser qilamiz. Oldi. Buni ozgina solish uzadan oldi ishlatamiz. Qalinlikka qo'yib qo'yamiz. Mevalarni to'rashni boshlaymiz. Qoraymaydigan mevalarni to'rab qo'yaman. Banan bilan olmani keyin to'raymiz. Mayda to'r burchak qilib to'g'raymiz. Somsamiz pishdi, yumshatib oldik. Ustiga qiymalarni sop chiqamiz. Salom, bo'ling, yaxshi turibsiz. Chachamayapsizmi? Yo'q, chachamadim. Ha, qinalmadingiz. Yo'q, oson. Yaxshi chiqdi. O'xshadi. Voy, ana salatga kartoshka qo'shmasmi? Salom ko'zi yo'q edi-ku. Yo'q, mana salatim qarasam kam bo'lib qopti-da. Keyin oldingi bozordan ikkita kartoshka qolib ketgan edim. Ha, ha. Salni baralashtirib, sal ko'payadi-da. Voy, asalim, baribir har xil vaziyatdan chiqib ketasiz-da, siz jon. Kamroq qo'yman-da salatni. Mayli, jonim, qo'shib yora qoling. Ha. Endi ko'p bo'ldi. Ha, yaxshi. Tovug'ingiz ham pishdimi? Bo'lib qoldi. Tovug'im pishdi. Pishdimi tovug'ingiz? Ha, tekin o'chirdim o'sha. Ha, mayli, barini qo'yib chachamayman. Dasturxonni shunda qarab chiqib, ko'rib chiqing. Bo'ldi.
tortim tayyor. Idishga solib tayyor qilib qo'yaman. Mevalarimiz tortishdan oldin aralashtirib tortamiz. Somsam ham tayyor. Assalomu alaykum, sevimli telekanalning sevimli muxlislari va albatta bizning Zukko va Zaki qaynanajonlarimiz. Assalomu alaykum, bizning mening qaynanam general ko'rsatuvini aziz muxlislari va chaqqon epchilgina kelinlar. Bugun Lola opam mehmon vazifasida mehmon bo'lib o'tiribdilar, Gulmira opam esa mezbonlar, ya'ni qaynana rolidalar. Nigoraxon, labbay. Gulmira opaga ro'mollarni yarashganini qarang. Juda boshqacha turibdi. Kirganimda shundoq ko'zimga bir olovday ko'rinib ketdilar. Chunki oshxonaga hamma qaynonalarimiz va kelinlarimiz bilishadi, ro'molsiz kirish mumkin emas. Soch tolalari tushishi bor. Har qanaqa gigiyenik jihatdan ham to'g'ri kelmaydi. To'g'ri aytasiz, Gulmira opa. Bo'ladi. Charchamadingizmi? Yo'q. Hayajoncha? Yo'q, hayajonam yo'q. Charchaganim yo'q. Charchaganim yo'q. Nigoraxon, Barnoxon chaqiring. Endi men chaqiraman. Bardoxon, kelin qizim. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelin. Eng chaqqon kelinimiz va eng katta kelinlar ichida eng katta kelinimiz. Kulcha to'ylaringizni olib kela qoling, Bardoxon. Ana, kulcha to'y. Xo'p, o'sha tengnon, qani marhamat. Ha, rahmat. Voy, namuji chiroyli kulchacha bu. Kulcha to'y. Bula kulchaligisi juda yaxshi chiqqan, lekin men kulcha qilishligiga juda ham qarshi bo'ldim, chunki men qilgan kulcha bilan bular qilgan kulchalarning orasida anchagina farq bo'lishi mumkin, chunki bularni baribirga ham o'zlarining kasblari. Shuning uchun kulchaligisi menga juda yoqdi, lekin baribirga ham qarshiman. Yangi yilda ham hammani shunaqa kulcha toylar bilan siyladingizmi, Barnoxon? Ana choy ham kirib keldi. Ey, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, Nigoraxon. Endi bizni muxlislarimiz termilab turishibdi. Bugun qaysi mavzuni bular muhokama qilishar ekan deb. Kechi shu sal uchini chiqarib ketgandek bo'ldim. Xo'sh, kelinlarimiz ba'zida bolalarini bahona qilib, shundoq pinjiga olib, xulatib chiqiydi, borib uxlab olishadi-yu. A, Nigoraxon, men sizni tushundim. Demak, uyquchi kelinlar bor. Dangasa kelinlar bor. Hamma ishni o'zi bilib, hamma joyda tartib bilan, tejamkorlik bilan ish qiladigan kelinlar bor. Demak, bunga umumiy nom qilib, kelinlik mas'uliyat haq desa bo'ladi. Ana. Bekordan-bekor muhabbat hamrayib emassiz-da. Barnoxon, kela qoling. Ana, salatlar ham kirib kelyapti. Qani, endi bo'lmasam, salatni faqat yeyishdan boshqaga yaramaydigan bir narsa bo'pti-da endi. Bismillahir rahmonir rahim. Birinchi kichkina kulchacha kirdi, non kirdi. Juda ham yaxshi chiqqan, menga yoqdi. Salatga keladigan bo'lsangiz, salat yaxshi, mazasi ham yaxshi, hammasi joyida. Yoqdi. Hammasi ham joyida. Hammasi ham chiroyli. Maromida bo'yi. Gulmiraxon yaxshi qaynanalik qildi. Salat yaxshi chiqqan, tuzlari hamma narsasi joyida, mazali chiqqan. Juda yoqdi tuzilgan taom nomi. Hamma ovqatlari joyida, mazali. Birinchi salatlari menga yoqdi. Mazasi ham yaxshi, tuzi ham yaxshi. Kam narsa ketgan, lekin shirin chiqqan. Salatligisiga kelsak, men salat sal boshqacharoq qilgan bo'lardim. Chunki aristokrat endi uyimizda ko'p qilganmiz u salatni, lekin ularda ham mazasi juda ham yaxshi chiqibdi. Sal o'zgartirish kiritgan bo'lsalar ham, lekin juda ham yaxshi chiqibdi. Oyijon bilan birga kelishib qilishgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Nazarimda mana qarang, tasvirchimizning ortida Barnoxon yana nimadir ko'tarib turibdi. Barnoxon, kela qoling qizim. Hali yeb ulgurmasdan yetkazib turishlarni qarang. Dahshat. Qoyil. Qoyillik haqiqatdan ham. Nazarimda bu qovoqning ustida qiyma. Marhamat, qani xojona boshlang. Qovoqning shirinligi ham, xamirlari ham, ustiga qo'yilgan qiymalari ham, xullas kelin rosa mazali chiqibdi.
Yalang somsa ham mazali pishgan, xamirlari yumshoq pishgan. Menga yoqdi. Men uchun eng yangiliklari qova somsa. Ustligi piyoz dog'i bilan bo'lgani uchun ham Barnoxon kelinim qilmagan edilar bu taomni. Oldinga qarasa hayajonlandirdi, lekin o'xshabdi. Juda chiroyli chiqibdi. Qova somsa yoqtirmayman. Uncha yoqmadi. Undan ko'ra oddiy somsani xamir qilib, somsa tayyorlasalar shirinroq chiqardi. Taomlarni to'g'ri tanlaganlar, ya'ni o'sha oldingi uzani o'zbekona somsamizani ko'rsatib berganlar, chunki hozir yoshlar ko'proq qilmaydi bunaqa somsa. Yalang somsa nima ekan deb to'g'risini aytsam, boshida hayron qoluvdim, chunki oti ham juda ham ajoyib. Bunaqa birinchi marta eshitibman, lekin bunaqa somsani yeganman, faqat bunaqa shaklda emasdi, bundan sal kattaroq, qiymasi juda ham ko'proqini yeganman, ichida ham qovog'i ko'proqini yeganman. U qovog'i ko'pligi ham, qiymasi ko'pligi, kattaligi ham odamga sal me'dasiga tegib qoladi. Bu lekin me'yorida chiqibdi. Menga yoqdi. Yalang somsamiz bir xil chiqibdi. Faqat bitta tarafi endi bu katta minusga kirmaydi. Men to'g'rab qilaman. Ular menimcha qirg'ichdan chiqazib qo'yganlar, lekin u tarafi ham, bu tarafi ham juda bir xil chiqqan somsamiz. Ojonni ikkalamizga bir xil o'rgatibdilar. Mana shu kelinlar o'zi mas'uliyatiga nimalar kiradi? Desa, uni sanaganimizda tong otirishimiz mumkin. Lekin nazarimda birinchi mas'uliyat shu qaynana bilan qaynata oldidagi kelinlik vazifasini bajarishi. Va albatta mana shu uyda kelinlik qilayotgan qizimiz turmush o'rtog'iga o'zining kelinlik mas'uliyatini a'lo darajada bajarishlari, bular albatta bir necha vazifalardan iborat. Endi bittasini aytishim mumkin. Aytaylik, mana kelin poshshamiz o'qiydi. Ertalab turib shunga endi o'zini mas'uliyati jihatdan choy tayyorlashi kerakmi yo'qmi qaynona qaratib va boshqalarga, yoki men ham o'qishga kechga qolyapman deb o'zi bilan o'zi bo'lib qaynona choy tayyorlash kerakmi? Hojiona nima deysiz? Kelin bo'lgandan keyin kelinning mas'uliyati o'qishga ketmasdan oldin sal vaqtira turib qaynona qaynatasiga choylarni tayyorlab ketish kerak. Hozir xudoga shukr hamma udobstvolar bor. Gapirmang, sharoitlar a? Sharoitlar bor hozir. Mundoq gazni muruvvatini bo'lasa gaz yonyapti. O'choqda mas. Bu birinchidan o'ziga ham yaxshi, xursand bo'lib o'qishga ketadi. Ikkinchidan qaynona qaynata ham xursand. Kelinim baraka topsin. Hammasini tayyorlab ketibdi dedi. Misolchi men kelinim xuddi shunaqa. Ertalab azonda turib, birinchi hamma narsalarni tayyorlab qo'yadi. Juda ham charchasam agar uxlab qoladigan odatim bor. Buni tan olaman. Shu charchagan paytimda agar uxlab qolsam, lekin rahmat oyjongila urushmaydi, charchagan, mayli kecha mehmon kutdi, boshqa deyishadi, tushunishadi. Shuning uchun rahmat deb aytib o'tmoqchiman. Xo'sh, Himoyat opa? Mana ham ikkita kelinim bor. Ha. Kelasi ham mas'uliyatni his qiladi o'zida. Endi bitta kelinim ishlaydi. Sarvoqliroq turib, o'sha ishga tayyorlanib, choyla tayyorlab, bolalariga bog'chaga jo'natadi. Kelinim endi uyda, u sekin endi o'rnidan turib ishlarini bajarib, o'sha bolalarini maktabga, bog'chaga jo'natib, keyin uydagi ishlarni qiladi. Siz esa bolalarga qarab, ularga yordam berasiz. Ularga yordam beraman. Ha, yashang. Umidaxoncha. Qoshlarining chimirilishiga qaraganda, ikkita kelini bor odam ham choy tayyorlaydimi demoqchimisiz? Suppa to'g'ri. Ha. Qarang, mana shu mas'uliyatini his qilyaptimi kelinlaringiz? O'z o'rnida bajaryaptimi shu ishlarini? Men odatim shunaqa-da, ya'ni ayb qidirmayman o'zim. Men o'zim qilib ketaman-da, ketimdan sal kelinlarim qilib ketishadi o'zlariga. Kelin sifatida mas'uliyatni 100% menimcha his qilmayman. Endi harakat qilaman. Chunki endi uzoq yillik kelin emasman. Sekin-sekin o'rganib boryapman. Bilib-bilib a? Bilib-bilib o'zligi bilib olishadi. Demak, gapirmasdan shu harakatni boshlasam, bilaverishsinki, bilib olishga yaxshi. Xo'sh, Lola opa, endi o'zi mana shu kelinlik mas'uliyatini bildirish uchun ham birinchi, ikkinchi kunlarda aytib o'tish kerakmi? Joizmi yo'qmi o'zi? Joiz. Yashang. Kelin ilk qadam bosib uyga kirib kelayotganda, shu mani o'zim o'yim. Ha. Qo'yib hali yozishim kerak shu deb maqsad qilib kirib kelish kerak uyga. Keyin qaynonani yo'rig'iga yurib, aytganlarini qilsam, yomon kelin bo'lmaydi. Hamisha vaqti kulgan. Shu yo'rig'iga yurmaydigan kelinlarni qanaqa qilib yo'rig'iga yurg'izsa bo'ladi? Hamma narsaga sabr kerak. Qaynonaga ham sabr kerak. Sabr bilan o'shani o'rgatish kerak, yo'lga solish kerak. Xo'p, bu yaxshi gaplar.
Lekin Gulmira opa, bular hammasi umumiy gaplar-da. Keling, aniq konkret faktlar bilan gapiraylik. Gulruxon sizni uyingizga kelin bo'lib tushdi. Ha. Siz nima degansiz? Gulruxon sizni mas'uliyatingizga mana bular kiradi deb nimalarni aynan aytgansiz? Keling, aniq qilib aytaylik. Yo, Gulruxon misol uchun o'zlarining mas'uliyatlari juda yaxshi his qiladilar. Ertalab shu o'rnalardan turganlarida keyin yuvinib, taranib, birinchi hovlilarni supurib, sidirib, hammasini qilgandan keyin choylarni tayyorlab, choy tayyor bo'ldi deb, undan keyin misol choylarni ichirib, o'zlari kiyinib, uni orasida bolani bog'chaga olib borib tashlab, qo'yganiki bizani ishxonagacha olib borib qo'yadilar. Shunchalik mas'uliyatni his qiladilar. Keyin o'zlari ishga ketadi. O'zlari ishga ketadilar. O'zlari o'qituvchilar, undan tashqari o'sha soat 8 ga o'sha bolalarni oldiga darsga yetib borishlari kerak. Shunchalik mas'uliyatni katta his qiladilar. Demak, siz bularni kelinlik mas'uliyatlarini aytib o'tmasangiz ham, bular o'zlari sezib, shuni his qilib, shu mas'uliyatni juda vaqtli turadilar, juda vaqtli turadilar. Nechida Gulruxon? O'zlari yuvinib, taranib, pardozlarni qilib, keyin dasturxonga kelar, undan oldin kelmaydilar. Nechida turasiz, sir bo'lmasa? 5:30 Yaxshi. Qo'shsilachi. Endi nimagadir ko'ziga yosh aylanib ketdi. Aromni nima bo'ldi? Yo'q, noto'g'ri gapirmadikmi? Yo'q. Yoki har doim shuni qilayotganingiz uchun ham qiynalmayapsizmi? Yo'q. Ha. Yo'q, unaqa emas, qiynalmayapman. Fikringizni bildiring, marhamat. Men ham o'zi uyda o'tiraman, lekin uyda o'tirsam ham bekor o'tirmayman. Bolalarim darslari, boshqasidan tashqari zakazlik narsalar pishiraman. Undan tashqari tikaman. Shuncha xo'jayinim aytganlar, agar evlasang, hamma yonni evlab qo'ysang, mayli qil deb ruxsat bergan. Evlamasang, hammasini yig'ishtirib, faqat bolalarning tarbiyasi bilan shug'ullangin deb aytganlar. Izlagan imkon topar. Xo'sh, Dilbarxon, miyig'ingizda kulib qo'yapsiz. Endi ko'p qavatli uylarda ish yo'q deyshada, lekin hamma ish ko'p qavatli uylarda. Ha, gapiring Dilbarxon. Mana birinchi vaqtli turib, xo'jayimlar vaqtli ketdilar, ularni choy poylarini ichirib, kuzatib, keyin bolamga qarab ishlarim qilib yuraman. Yaxshi. Shahloxonga savol beringchi. Shahloxon. Kulib turib, jim kulib o'tirishingizdan, oy jonim, hamma narsani aytib bo'ldilar-ku demendi. Shu gapiring mana. Eng yoshi, eng erkatoyi o'zingiz ekansiz. Yo'q, lekin Shahloxonning har gal gapiradigan aniq gaplari menga yoqadi. Hozir qarab turing, yana bir narsa aytadi hozir. Har kuni erkalanib, hammadan kech bo'lib turib, qani gapiring. Ishlardan qochib, mas'uliyat his qilmasdan yurasizmi shunaqa? Ba'zida uxlab qolib, turmush o'rtog'ingizdan gap eshitib, yo'lakka mana oyjonim bilan xizmat safariga shu ish bilan chet elga ketuvdilar. Opajonim bo'shatdilar. O'sha ketganlarida mana 2 oy shu yerda turgan bo'lsalar, 2 oy ichida mana qaynanam yo'q deb bir xil endi bu jonim bilan mana tushunadilar. Ko'pincha erkalatadi. Ha, erkalatadi. De aytmayman oyingizga ham deb qo'yadilar. Ana siringiz ochildi. Lekin ojonim bilan ketganlarida har doim ertalab kuz payti edi. Endi bayli shunaqa to'kilardi, ertalab turib, nima deydi, spirit sidirib, mas'uliyatni yo'qotmaganman. Qaynanam yo'q deb erkalanib ketmagansiz, lekin baribir qaynanasiz bo'lmagansiz-da. Ya'ni mana Xudoyim ravgani shu yerda bo'lganlar. Qarashgan qo'sh-qo'sh qaynalardan. Gora. Ha? Ovqat tayyor. Voy Bardoxon, yana kutib qoldiray. Bilmirpa. Bardoxon? Keling bolam. Tuzilgan taomnoma hammasi yaxshi. Ayniqsa, to'g'li fantaziyada yaxshi. Fantaziyalar qilishga. Kartoshkaning o'rniga ular boshqa narsa, shu bruklilar solib, juda shirin qildilar. To'g'li fantaziyamiz ham yoqdi menga. Juda ham shirin chiqdi. Men to'g'risini aytsam, retseptini olmoqchiman. Ayniqsa kichkini karam solganlari juda ham shirin pishibdi. Uni chesnok bilan qovurganmilar, yo'q, bilmadim, nima qilganlar, chesnokning mazasi kelib, baribir shirin maza berib turibdi, yoqdi menga. Juda mazali chiqdi, tovuq ham yoqdi. To'g'li fantaziyalari, chiroyli pishgan ko'rinishlari ham, bezatishlari ham ajoyib edi. U ham shirin chiqqan, sal achchuqroq. Men o'z achchuq narsalarni uncha yemayman. Yaxshi bezatganlar, chiroyli ko'rinishlari. Hozir
hamma ovqatimiz tovuqli bo'ladi, lekin garniriga yogurt yoki kartoshka qilib qilishyapti, lekin bular o'zgacha qildilar. Tovuqli fantaziyalar juda ham mazali bo'pti. Sayga dudlashganligi juda bilinibdi, chunki tovuqning mazasi uje odamning medasiga tegib ketgan. Hamma tovuqning mazasi bir xil. Uje tovuqdan yengillik qilish juda qiyin bo'lib qolgan edi. Marinovka qilganlari juda boshqacha bo'lgan. O'shani Oyjondan ham, ulardan ham yana qaytadan so'rab olaman. To'g'ri ovqatlari ham juda yaxshi bo'pti, mazalari ham tobida. Keyin bezatishlarni ham juda qotiribdilar, hammasini Gulmiraxon o'rgatibdilar. Rahmat ularga. Barnoqa, keyin qizim. Ana bo'lmasam, yurakchalar kelmoqda, qaynoq yurakchalar. Qani, marhamat. Bismillah. Marojnili krem qilganlar desertga chiroyli yasatib olib kirishlari chiroyli. Faqatgina desertni kremi muzdek kirmadi. Muzdek kirganda undan ham yaxshi bo'lardi. Desert to'g'ri tanlagan. Bu desertga o'zi marojnili krem qildi bu, a? Marojnili qilib, azgina hamda qotirilgan suxarilni qo'shganda rosa zo'r bo'lardi. Boshqacha tayyorlasa ham bo'lardi, ta'mi ham boshqacha bo'lardi. Uni u desert har xil tayyorlasa bo'ladi uyda. Men o'zim ham ko'p tayyorlab yurganim uchun bu desert yoqadi o'z menga. Marojnili kremdan tayyorlagan. Desertlari ham yaxshi chiqqan. Mevalarni yaxshi ko'raman o'zim, yaxshi ko'rib iste'mol qilaman. Muzdero marojnili sosalar yaxshi ketardi, kremli bo'lgan uchun. Sal medamga tegdi. Desertimizga kelsak, buni qilganmiz Oyjon bilan. Menga ham o'rgatganlar. Desertimiz ham bir xil chiqdi. Menga juda yoqdi. Oxirgacha yeb qo'ydim. Fruktovi desertlari ham juda chiroyli chiqibdi. Buni ham Barnoxon o'zlari ham ozgina bilardi, sal boshqacha qilardi. Bularni ham Gulmiraxon o'rgatibdilar, juda chiroyli tayyorlabdilar. Desert yoqdi, somsadan ko'nim to'lmadi. Yo, ko'rinishidan-da, ana bilmadim. Hali yeb ko'rmadim lekin o'zim. Barnoxon, charchab qolmadingizmi? Yo'q. Charchagan shunda bilim turibdi, nimaga yo'q deysiz? Yo'q, charchamadim. Bozorga ham borishga ulgurdingizmi? Nech pul berilgan puldan ishlatdingiz-u, nech puli qoldi? O'tgan safar bozordan 30 ming qolgan edi. Ha? Ha, bugun 173 millik bozor qildik. O'zi 180 ming pulim bor edi mana. Ha, magazinda bodri yo'q ekan faqat. Keyin bodriyimni xo'jayin olib keldi, qolgan 7 mingga. Ha, demak 180 ming hamma pulni ishlatdim. Mana, qolmadi ham, qo'shmadi ham. Qani, itogo 173 ming so'mga 7 mingni qo'shib 180 ming pul xarj bo'libdi. Ana shunaqa gaplar, qadrli muxlislarimiz. Demak, kelinlik mas'uliyatini hamma yana bir marotaba o'z xotirasidan o'tkazgan bo'lsa ajab emas. Nigoraxon, labbay, bilib oldingizmi yana mas'uliyatlaringizni? Hoy, haqiqatan ham bilib oldim va bizni bo'ynimizda hozir yana bitta og'ir mas'uliyat borligini ham bilib oldim. Nima ekan u? Bizni emas, qanini kelinlarimizni. Xo'sh, axir hozir ular alohida alohida bo'lib olib, Barnoxonga va Gulmirapamga baho berish kerak. Faqat reklama roligidan so'ng. Marhamat. Gulmiraxonga 10 qo'yardim shu desertni. Azgina boyitish kerak edi. O'shaning uchun 9 ball qo'yaman. Barnopaga 10 ball bermoqchiman. Gulmira pamlaga 10 ball qo'yaman. Barnopaga bugungi bo'lganiga 9 qo'yaman. Tuzgan taomnomalarga, qaynona qilganlarga 10 ball qo'yaman. Men Barnopaga 10 ball qo'yaman. Gulmirani taomnomalariga 10 ball beraman. Barnopam xafa bo'lmasinlar, 8 qo'yaman.
azizlar kelinglar bo'lmasam endi biz mavzuimizga yakun yasasak. Biz kimmiz? Jamiyatning qanday bo'g'inida xizmat qilyapmiz? Ammo biz kelinmizmi? Demak, buni mas'uliyatini hamisha bajarishimiz shart va lozim ekan. Hattoki biz 50-60 yoshda bo'lsak-da, qaynonalarimiz agar hali hamon ular hayot bo'lsalar, biz kelinligimizcha qolar ekanmiz. Mana shu yo'lda hammaga biz albatta omad, baxt dan tashqari, albatta chiroyli, sabr va albatta shunga yarasha rahim farosatli bo'lishni hamma qizlarimizga tilab qolamiz. Kelinlik vazifasini birinchi qoidasi, menimcha eng asosiysi inson bo'lish. Agar har bitta kelinimiz borgan uyda o'zini odamgarchiligini, insoniyligini ko'rsatsa, u uyda mehr, baraka har doim bo'ladi. Birinchi o'rinda kelinlar inson bo'laylik, shunda hammasi zo'r bo'ladi. Va albatta mehrli, oqibatli bo'laylik. Yana bitta she'r bilan yakunlamoqchiman. Maylimi, Nigoraxon? Jonimiz bilan. Narx qancha? Mehrni ayting. Hammasini sotib olaman. Oqibati bor ostonaga kerak bo'lsa yotib olaman. Aziz kelin poshalarimiz, siz tushgan xonadonda mehr oqibatli insonlar bormi? Mazza qilib xizmatini qiling. Vaqt kelib sizga ham xuddi ana shunday saodat albatta nasib etadi. Chunki bu qaytar dunyo. Mehr muhabbat bilan siz bilan xayrlashmaymiz, aksincha ko'rishguncha deb qolamiz. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Meni o'zgardi, chunki boshida men aytganimda Shahloxon sal ikkilandilar. Mening uyimizda nimaga o'zgarganligini sababini aytib o'taman. Lekin bular o'zlik kelishmagan, men lekin xabarim yo'q. Boshlandi. Unda haqiqiy general ekan. Bugun yaxshi kutib olishdi. Sal kech qoldik biz. Nima yaxshi kutib olishdi? Hattoki arazlab ketadiganlar ham bor. Arazchi kelinlar ham bor. Arazchi emasman. Kimgadir faqat mevalarni o'zi yoqadi, kimgadir esa non bilan aralashtirilgan. Kimgadir yoqar lola, kim atir gul shaydosi. Aynan. Etgan narsalarni qilib berardim. Nima shirinli etsalar ham qilib berishga harakat qilardim. Ular shu menyuni menga aytdilar, men o'shani qildim.